Bugun sizlar bilan tugagan hamda tugamagan kosmetikalarimni мусор ga tashlaymiz. Va shu joyda мусорка mga birdan 10 gacha baho beraylik. Birinchisi bu bizda Evelin'dan shunaqa 50+ SPF. Buni bolalarga ham ishlatsa bo'ladi, lekin menga eng yoqmagan tarafi из того, что bu физический состав bo'lgani uchun judayam oqartirib yuboradi va suvda ham tez yuvilib ketadi. Bilmadim nimaga. Ko'rib turganingizdek, hali bu yerda judayam ko'p, lekin afsuski hech kim ishlatmaydi va tashlashga to'g'ri keladi. Keyingisi Kamalidan Body Bronzer Milk. Ya'ni bu narsa teringizga juda ham chiroyli загар berishi kerak, ammo bu o'zidan keyin загар emas, оранжевый пятно beradi. Suvda umuman chidamsiz va barcha kiyimlarimni испачкать qildi. Лосьон для тела. Men buni подростковый vaqtimda juda ham mazza qilib ishlatardim, ammo срок i 2023 yilgacha ekan. Shu sababli buni ham tashlab yuboramiz. Keyingisi bizda o'sha известный Lagon firmasi. Buni мусор ga tashlayotganimga hayron qolmang, chunki bu уже давным-давно tugab bo'lgan va bu mani eng sevimli kremim, просто идеальный. Men buni вечерний уход imda ham, makiyajda ham как baza qilib, maza qilib ishlataman va расход i ham judayam kam. Просто. Yana xuddi shu o'rinda Accessway'ning mashhur сыворотка si. Aynan shu narsani ishlatayotganimga ikkinchi oy ketyapti va men uchun birinchi результат просто zo'r. Пост акне larim hamda dog'larimga zo'r foyda qildi. Shunaqa Olidan birinchi marta пробный патчи для прыщей ishlatib ko'rdim. Конечно, bittada wow qilib yo'qotib bermadi, lekin effekti yaxshi va men buni yana bir marta olgan bo'lardim, faqat ночной уже variantini. Bu bizda кушон от Mishki. Ishlatgan bo'lsam, maksimum 4 marta ishladim va nima deyishim mumkin? Birinchi to'g'ri kelmagan narsasi, bu juda ham плотный. Ha, bilaman, boshida olayotganimda ham buni aytishgan menga. Lekin qarasam, menga bu narsa yoqmaskan. Qanchalik кожа mni увлажнять qilmasam ham, 4 soatdan keyin shunchaki скатываться qilyapti. Dilimiz achigan holda 120 mingni shunchaki tashlab yuboramiz. Bu bizda Sensiludan konsiler, menda 02 оттенки. Bu konsiler menga juda ham yoqdi. Плотный bo'lgani uchun прыщ larni va har xil недостаток larni zo'r перекрывать qiladi. Agar konsilerim tugasa, yana xuddi shundan olaman. Yana xuddi shu brenddan гель для бровей. Agar siz xuddi shunaqa gel qayerda borligini bilsangiz, iltimos, izohlarda yozib qoldiring. Chunki men buni sotuvda faqat баночка li variantini ko'rdim va uni ishlatib ko'rmaganim uchun uni olmoqchi emasman. Lekin aynan shu gel narxi to'g'ri sal qimmatroq edi, Pusidan ham ko'ra qimmat, lekin bilasizlarmi, menga qanchaga yetdi? Judayam zo'r фиксировать qiladi. Просто скриньте. Mana yaxshi ko'radigan Sky Highdan тушь im, shunchaki кукольный effekt beradigan тушь, ammo afsuski bu ham tugab qoldi. Haytgancha menga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, chunki menda moda, beauty hamda kitoblar.